Serzarda zamonlar o'tdilar qator. O'tdilar yillaru oylar rang-barang. Moziydan bugunga yetmasdi ovoz. Bo'lmaganda xalqim sening xotirang. Sen o'zing naqsh etding hayot qissasini. Sen o'zing so'ng uni aylading bayon. Olis bobolarning bosgan har izin o'zing avlodlarga etding namoyon. Dillardan zulmatni quvay deb yongan, Navoiy qalamin yoritgan chiroq, Hazrat sohib Qur'on tuzuklaridan ko'chib fikrlarni yoritgan chaqmoq. Ona To'marisning shonli qismati, Jaloliddin tig'i taratgan jarang bizning yurakkacha balki yetmasdi. Bo'lmaganda xalqim sening xotirang. Imom Buxoriyning shaffof imoni, Ulug'bek fikrida balqigan quyosh, Mahmud Tarobiyning muqaddas qoni sening xotirangda saqlanar hanuz. Shu bois nomingni yo'q etay deya yovlaring xotirang bo'lmoqchi bo'ldi. Yolg'on va tuhmatlar uydirma ila tarixing qaytadan uzmoqchi bo'ldi. Seni johil dedi, savotsiz dedi, aldamoqchi bo'lib butun dunyoni. Dunyo bilar edi unga sen berding buyuk Xorazmiyu ulug' Sinoni. Istiqlol bayrog'i yuksaldi baland, yana nasib bo'ldi ozod istiqbol. 3000 yillik ko'hna tarixingni ham bag'ringga qaytardi shonli istiqlol. Istiqlol qadimiy o'zbek nomini qaytadan kashf etdi ahli jahonga. Qadrlab har mudom o'zbek shonini dunyoni qaratdi O'zbekistonga. Dilda xotirani iymondek saqlang, dilda bo'lsin ota-onaning yodi. Chechakdek ko'karsin qalblar bog'ida olis ajdodlarning so'nggi hayoti. Unutmang, yashamay yigit yoshini, bo'sa mazasini bilolmay hatto necha erlar yerga qo'ydi boshini, jonini yurtiga qilgancha fido. Ularning yodini e'zozlab yashang, safda yurganlarni qadrlang mudom. Xotira maydoni lavhalarida bitilsin har bitta unutilgan nom. Motamsaro ona oshiga boring, yashirmay ko'zlardan oqqan yoshingiz. Shahidlar yodini eslab bir lahza oyog'i ostiga qo'ying boshingiz. Xotira bor ekan tirikdir millat, tirikdir iftixor, tirikdir g'urur. Xotira elni xalq etguvchi qudrat, xotira ertani yoritguvchi nur.